Barchaga salom. Sizlar bilan Koreyalik kuyov. Hozir men Chinatownga yetib keldim. Orqada xudo xolasi mana Chinatown. Qani ketdik, birgalikda ko'ramiz. Hozir bu turgan joyimdan, bu tochkadan Incheon pastdagi hamma joy ko'rinar ekan, ko'rib turganingizdek. Orqada butun shu Incheon port, kemalar, zavodlar hammasi ko'rinar ekan. Mana ko'rib turganingizdek juda ham katta zavod. Ko'rib turganingizdek, shu 1883-yildagi rasm va mana hozirgi kundagi. Oldin ko'rib turganingizdek, shu port bo'lgan, shu ish bo'yicha, mol bo'yicha, u yoqqa bu yoqqa tashish bo'yicha hozir bo'lgan. Hozirgi kunda botlar tarixiy joyga aylanib qolgan. Mana hozirgi kundagi ko'rinishi. Ko'rib turganingizdek, biz mana hammamiz hozir bu shu ko'rib turganingizdek ofislar, studiyolar. Pastki qatorda yozilgan nima xatligi? Mana hozir ko'rib turganingizdek mana bu katta kirish, bundoq mana shu yo'l bilan bo'ylab kirsam, mana bu yerda shu ovqatlanadigan joy. Bu yog'i katta shu tog' qismi, tog'a chiqib, bolalar bilan aylanadigan, mana bu yerda fit, butun Incheon ko'rinadigan joy. Mana bu yerda mana bu istorikiy, mana bu 1800-yillarda misol uchun o'sha paytdagi uylar eski qurilgani va hozirgi kundagi ko'rinish chizilgan rasm. Sal pastroq tushadigan bo'lsanglar, mana bu yerda mana bu 3ta qirollik paytidagi 3ta qirolli anaqasi, nima edi oti, tarixligi, nimalar qilishganligi, yana sal pastroq tushsanglar, mana bu anaqalar boshlanadi. Shu Inchonni eski holi va hozirgi holidagi shu ko'chalar, uylar qanaqa o'zgarib ketganidagi rasmlar ko'rishingiz mumkin. Yana ham pastroq kirib tushsanglar, mana bu yerda shu kirish katta darvozasi, darvozalar 4ta. Bu misol uchun 3-chi darvoza bo'lsa, mana bu yerda yana bitta 2-chi darvoza va mana bu ham bitta 1-chi darvoza va mana tepada 4-chi darvoza bor. Keyin mana bola o'ynaydigan joyi bor. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda ozodlik haykali
juda ham qiladigan ish ko'p, ko'radigan joy qilib yotibdi. Bir kun kamlik qiladi, xudo xolasa, yana vaqt o'zi bo'lsa va yana kelamiz degan bitaman, xudo xolasa.